Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilari. Bizni uzoqni kuzatib borayotgan aziz do'stlar, barchalarga yalingali salom. Do'stlar, ma'lum bir sabablarga ko'ra o'zimiz Mingbuloq tumanidagi shifoxonamiz tez yordam bo'limidan video obzor qilishlikni maqsad qildik. Endi duoda bo'lasizlar, bizni kuzatuvchi obunachilarim. Ozgina o't pufagimda muammo bo'lgani uchun o't qopimizda tosh bor ekan. Yaqinda pristup berib, skora pomoshda tez yordam chaqirdik. Kelib bugun tuni bilan ukol-dorilarni olib chiqdim. Xudo xolasa ancha yaxshi. Duoda bo'lib turamiz do'stlar. Barchalaringga kattakon rahmat.